Birincisi, IT sohasida ishlayotganlar, dasturchilar talab kundan kunga ko'payapti ular. Ikkinchisi, o'qituvchilar. Bundan buyog'i insonlarni vaqt ko'proq bo'ladi-da, sun'iy intellekt egallagandan keyin dars berish, dars olish, farzand tarbiyasi haqida ko'proq insonlar qayg'ura boshlaydi. Ta'lim avvalgidan ham ko'ra dolzarb maqomga chiqadi. Uchinchisi, shifokorlar. Ko'ryapsiz, yer yuzida aholi ko'payapti. Hammasini organik, tabiiy siz aytganda biologik oziqlangan mahsulot bilan ta'minlash qiyin bo'lyapti. Resurslar cheklanyapti-da. Ko'proq ximikat aralashyapti. GMO deymiz, genda modifitsirovan organik, o'sha shu narsani oziqlanavergandan keyin inson immuniteti tushib, ko'proq kasal bo'ladi. Shifokorlar yana ham dolzarbroq bo'ladi. Xususiy klinikalarda ko'p ochiladi. To'g'ri bo'lmasa, apteka, klinika bosib ketyapmi? To'rtinchisi, image makerlar. Bundan buyog'iga media olamida hamma o'zini ko'rsatishga harakat qilishadi. Shuning uchun image makerlar, PR menejerlar juda ham dolzarb hisoblanadi. Talabgir kasb bo'ladi. Va beshinchisi, yetkazib beruvchilar. Xalq tilida dostavchiklar deb nom olingan. O'sha yuk tashish bilan kichkina-kichkina yuk tashish va katta farq yo'q. Yetkazib beruvchilar ko'proq dolzarb bo'ladi, sababi odamlar iloji boricha komfort, qulaylikka o'rganadi. Shu ovqatini ham ko'chadan yeb, endi o'rgangan boshlasa, shu ko'chadagi ovqatini uyga olib berishni istashadi. Onlayn savdo ko'payapti, ko'rgan bo'lsangiz, o'shaning uchun yetkazib berish hali egallanmagan soha. Ko'proq odam mana shunday biznes ochsa ham uchadi.